Assalomu alaykum matablog ishqibozlari. Mana 15 va 17 ot kuchli matabloglarimiz uchun 60, 70 va 90 gacha tushadigan chizillarimiz tayyor bo'lgandi. Shuni sinov jarayoni ketyapti. Hozir mana ko'rishlaringiz mumkin. 60 va 70 ga moslangan, kimga kerak bo'lsa 90 ga ham moslab beraveramiz yoniga qo'shib, oldida balonlari bilan. Hozir buni yerda ichida ishlashini ko'ramiz. Ko'rdingmi mana? Hammadan ko'rishinglar mumkin, mana yerni ichida hech kim boshqarish shart emas, oldiga faqatgina sal yuk qo'ysa bo'ldi, mana qiynalmasdan matablog birinchisi ko'rdi, buni ikkinchisi ko'rga solib, yo'q qiynash shart emas, ustidagi hech kim buni itarib ham ketmayapti, mana ko'rishinglar mumkin, o'zi harakatlanib bemalol chizil qilib olib ketaveradi. Agar nima bo'lsa orqasidan hech qanaqa boshqaruv ham shart emas, buni o'zi harakatlanishi juda zo'r. Bunga ochar qo'yib, xudo xolasa ishlatib ko'rsatamiz. Kimga qanaqa agregatlar kerak bo'lsa, shu kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan ham zo'r matablog uchun, bundan ham zo'r agregatlar hali yasash niyatlar bor oldinda. Yangiliklar o'tkazib yubormaslik uchun shu kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Kimga kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Ko'rishinglar mumkin, mana buni mana karchiga yo pomidor, mana pomidorlar agatini ham shu texnikadan olganmiz. Buni hech kim boshqarish shart emas. Mana mana oralig masofam 10-15 metr bo'lib ketdi. Oldiga yuk qo'yib qo'yib, matablogni o'zini qo'yib yuborsangiz, bemalol harakatlanib ketaveradi. Agar bizda kamchilik bo'lsa, o'shani kommentga yozib qoldirsalaring, xudo xolasa uni ham to'g'irlab chiqaramiz. Yoki kimga qanaqa agregat kerak, matablog uchun yoki boshqa agregatlar uchun qanday agregat kerakligini aytsalaring, biz o'shani yasab chiqarishga harakat qilamiz. Ekranda nomerlar bor, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Bundan-da yangiliklar hali oldinda.